To'g'risini ayting, charchab ketdingiz a? Boshingizga tushayotgan kulfatlar, dardlar, g'amlar ichingizni to'kib yuboryapti, nurab ketyapti ichingiz. Ishlaringiz o'xshamay, rejalaringiz o'xshamay, nima qilaringizni bilmay qolyapsiz a ba'zida. Ba'zida nima uchun yashayotganingizni ham bilmay qolyapsiz. Ich-ichingizdan o'tib ketyapti, a? Bir gap aytaman. Mana g'alayon bo'layotgan ichingiz bor-ku, qalbingiz. O'shanga shunchaki dunyo ekanligini eslatib qo'ying. Birodar, dunyo tugaydi-ku axir. Sizni g'amingiz tugamaydimi? Dardlar tugamaydimi? Nima deb o'ylaysiz? Tugaydi albatta. Ishontiring. Ishontiring. Shunchaki dunyo. Bir kun emas, bir kun o'tib ketadi.